أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hozirgi yoshlarni yoshlar ajoyib, ularning savollari ham g'aroyib. Bir bola kelib mendan so'radi, yosh bola. Men ey Alloh meni yaratma, der meni yarat demadim-u, nima meni Alloh yaratdi deyapti. Bitta bola kelib turib, nima uchun Alloh azza va jalla Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambar qilib tanladi? Nima uchun men payg'ambar qilmayapman? Men ham payg'ambar bo'lib borishni xohlayapman. Shunga javob bering deyapti. Tushunasizmi? Vaqt o'tgan sari, zamon rivojlangan sari, kuchaygan sari avlodlarning aqli ham rivojlanyapti. Mana shuni otalar shu farzandlarining aqlini rivojlanishini rioya qilish kerak, uchitvat qilish kerak. Biz oldin yoshligimizda 2002-2003 yillari biz Nokia telefonni ko'rsa kirpichda nima bo'lardi? To'y bo'lardi, xursand bo'lardik, to'g'rimi? Tasavvur qiling, hozir bola tug'ilib WhatsApp, Instagram. Kelos ba'zi davlatlarda yosh bolalar o'zining kanallari, blogerlik qiladi, tirichilik qiladi yosh bolalar. Ko'rasizmi, hozirgi zamonda farzand uchun bu olam ajoyib tezlik bilan ochilyapti, tezlik bilan gullayapti. Uni aqli kichkina bo'lgan bilan savollari ko'payib bormoqda. Biz yoshligimizda bizi ota, ena va ikkita, uchta kanali bor televizor bor edi. Biz yoshligimizda 7 uxlab 24 soat tinimsiz ko'rsatadigan kanallarni bilmaganmiz. Biz yoki maktabda o'qirdik, maktabdan keyin domni detskiy plashchatkada yoki mahallada to'p tepardik. Hozirgi bola nima qilyapti? YouTube'da o'tiribdi. Ko'ryapti, o'rganyapti, bilyapti, eshityapti. Mana shu sababdan ularning savollari ko'payapti. Mana shuning uchun har bir ota ana shu farzandlarini savoliga javob berishlik uchun hozirdan tayyor bo'lishga qodir bo'lish kerak. Agar farzandlarimiz bizga savol bersam, qanaqa javob berishimiz kerak? Birinchidan, shariat aslida savol berishdan to'smaydi, savol berma demaydi. Lekin shunaqa bir joylar bor, shunaqa bir savollar bor, ba'zi bir savollar shariatimiz ana shu savol to'xtatadi. Masalan, Alloh azza va jalla Isro surasida dediki: "Va yas'alunaka anir ruh." Ey Muhammad, sizdan ruhni so'raydi, ruhni. "Qulir ruhu min amri robbi va ma utitum min al-ilmi illa qalila." Aytingiz Muhammad, ruh bu Allohning ishi, men bilmayman de. Ya'ni shunaqa bir savollar bor, ularga biz javob bera olmaymiz, aqlimiz ham yetmaydi. Hayrolsa Rasululloh ham javob bera olmagan. Va shundayki, g'ayb ilmi bu dunyoda eng kuchli olim ertaga nima bo'lishini bilmaydi. Bu yer yuzida eng kuchli kishi bir soatdan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Bu dunyoda eng fasohatli, eng gapga usta odam bir soniyadan keyin, bir daqiqadan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytganki, "Ya ati shaytonu ahadakum va yas'al." Shayton sizlarga kelib turib so'raydi. "Man xalaqa kaza? Man xalaqa kaza?" Buni kim yaratdi? Buni kim yaratdi? Nima deysiz? Alloh yaratdi. Alloh yaratdi deb tafakkur qilasiz. So'ngra "Man xalaqa robbak?" Robbingni kim yaratdi deydi. Mana shu joyda Alloh Rasululloh ham aytibdiki, "Fal yastahid billah val yantahi a'uz billahi min shaytonir rajim" deb turib to'xtasin deyapti. Nima uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu savolni sahobalarga berdi? Chunki Rasululloh savolning chegarasi yo'qligini biladi. Shunaqa bir savollar borki, savolning orqasi savollar keladi. Rasululloh bir hadis aytadiki, "Nahar rasul an thalas", Rasululloh uch narsadan bizni qaytardi: "Kasratu su'al va idoatil mal va qili val qol", ko'p savol berishlikdan, mol dunyoni foydasi sarflashlikdan va dedi dema degan mishmishlardan, suluhlardan. Chunki Banu Isroilni haqiqatan halok qilgan narsa ayni shu ko'p savol berganligi bo'ldi. Ular o'zining payg'ambaridan kerak emas narsalarni so'radi. Ko'p narsani talab qildi. Mo'jiza ko'rsat, uni ber, buni ber dedi. Alloh azza va jalla Banu Isroilni Fir'avndan omon qoldirdi. Dengizdan ozod qildi. Chiqib nima dedi? "Qalu lan nu'mina laka hatta narallohu jahra." Ey Musa, biz Allohni o'z ko'zimizdan ko'rmaguncha biz senga iymon keltirmaymiz, bor dedi. Qarang, ko'rasizmi? Har bir insonda qiziquvchanlik, lyubopitstvo, kashfiyot qilishlik, bilishlik sifat bor. Alloh azza va jalla bizni yaratganda bizga ana shu qiziquvchanlik, lyubopitstvo sifatini solib qo'ygan. Masalan, o'rmalaydigan go'dak qarang-da, bir narsani ko'rsa yalab ko'radi, og'zini sotib ko'radi, ochib ko'radi, qo'lini tiqib ko'radi, yeb ko'radi. Nimaga? Chunki Alloh azza va jalla unga nima? Kashfiyot qilishlik,
ochishlik, bilishlik sifatini solib qo'ygan. Biz ana shu qiziquvchanlik sifat bilan biz bu atrofimizni olamni tanish, olaman tanishamiz. Atrofimizni dunyo bilan muomala qilamiz. Agar Alloh azza va jalla bizga yaxshi xulosa olaymi, oxiri chiqaraman xulosani. Agar Alloh azza va jalla bizga qiziquvchanlik sifatini solmaganda, bizni odamlarni chumolidan farqimiz qolmagan bo'lar edi. Biz ham chumolga o'xshab, yerni kavlab, tayda yashab, tashqari chiqmagan bo'lar edik, tashqari bilan ishimiz bo'lmagan bo'lar edi. Alloh azza va jalla bizga ana shu qiziquvchanlik sifatini solgan uchun biz savol beramiz. Nima uchun yomg'ir yog'adi? Nima uchun yer qimilladi? Bizda ana shu qiziquvchanlik sifat borligi uchun biz Amerikani ochdik. Biz odamlarda qiziquvchanlik sifat borligi uchun biz appendisitga kasal davo topdik. Chunki oldin davrda bilasizlar, appendisit kasal bo'lib qolsa o'lib ketar edi. Bizda qiziquvchanlik sifat borligi uchun biz o'rmonlarga, sahrolarga, to'qoylarga, cho'llarga borib, maymunlarni, sherlarni, yo'lbarslarni yashashligini o'rgandik. Ko'rasizmi, qiziquvchanlik sifat bu har bir odamning tabiatida bo'lgan bir bo'lak. Shuning uchun Alloh azza va jalla siz farzandingizga ham farzandingizga ana shu qiziquvchanlik sifatini solib qo'ygan. Ana shu qiziquvchanlik sifatdan biri farzandingizga ko'p savol berishligi. Hozir kunlarda farzandlarimizni oldida bu haqiqiy olamga turli eshiklar, turli aynalar turibdi. Hatto islomda ham turli oqimlar eshigi turibdi. Agar vaqtni to'xtatib qo'ymasangiz, noto'g'ri oqim kirib ketsa, qaytara olmaysiz. Shuning uchun farzandingiz kelib sizga savol bersa, menga savol berma deb qaytarmang. Bizi hozirgi kunda farzandlarimiz tentek emas, ularni aldamaysiz. Farzand kelib sizga savol bersa, siz unga o'zingiz ilimsiz, bilimsiz, negramotni ekaningiz bildirib qo'ymang. Yoki unga bergan uni yoki sizga savol bersa, uni savoliga e'tiborsiz bo'lmang. Bizga mana shunda Qur'onda payg'ambarlarning hayotidan dars bor. Kofirlar Ibrohim alayhisalomni o'tga tashladi. Tasavvur qiling. O'tdan chiqib turib nima dedi? Wa iz qala Ibrohim robbi arini kayfa tuhyil mauta. Ey robbim Alloh, o'likni qanaqa tiriltirasan? Meni ko'rsat dedi. Qarang. Tasavvur qiling, meni kofirlar o'tga tashladi. O'tda bir hafta damalib, ovqat yeb, damalib, maishatda, ne'matda chiqdim. Mo'jiza ko'rdim. Chiqib turib, "Ey Alloh, endi menga o'lgan odamni tiriltir." desam, nima deysiz? "Ey nomard ekansan, noshkur kofir ekansan" deysiz. Alloh azza va jalla nima dedi? "Qola avalam tu'min?" "Ey Ibrohim, iymon keltirmadingmi?" degani. "Qola bala valakin liyatma'inna qalbi." Ya Rabbim Allah, men iymon keltirdim. Faqatgina menga xotirjamlik kerak. Menga spokoyliklar kerak dedi. Alloh azza va jalla, "Bol, sen kofir bo'lding." dedimi? "Yo'q." Qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'yan wa'lam anna Allaha 'azizun hakim. Ibrohim, to'tta qushni olib so'y, maydala, to'tta toqqa tasha. Chaqirsan Allohning ismi hamma sirilib keladi dedi. So'ngra bilasan Alloh hikmatli zot, aziz zot dedi. Ibrohimni savoliga javob beradi, ko'ryapsizmi? Mana Alloh azza va jalla o'zining payg'ambariga. Farzandingizni savoli ko'paysa, значит, uni kallasi ishlayapti. Bilib oling, hayotda ahmoq tentek savol bo'lmaydi, ahmoq javob bo'ladi. Shuning uchun farzandingiz savol bergan, unga ahmoq javob bergan odam bo'lib qolmang. Agar javob bilsangiz, men javobini bilaman. Bu oq bo'ladi, bu ko'k bo'ladi deb tushuntiring. Aqlini ishlantiring, ishlasin. Savol berishlik bu Qur'onning uslubi. Alloh azza va jalla ko'p joyda bizga zikr qiladi. Afala yanzuruna ilal ibli kayfa xuliqat va ila samai kayfa rufi'at. Ular qanaqa tuyani qanaqa yaralganiga nazar solishmaydimi? Osmon qanaqa ko'tarilib qolgan? Bunga nazar solishmaydimi deyapti. Ko'rasizmi? Alloh azza va jalla bu Qur'onni kimga nozil qildi? Musulmon deyishingiz mumkin, kofir deyishingiz mumkin, odamzod deyishingiz mumkin, lekin Alloh azza va jalla bu Qur'onni aqli bor odamlarga nozil qildi. Alloh azza va jalla bu Qur'onni aqli bor odamga nozil qilib turib, "Yo'q, keyin aql ishlatmanglar" deyishlik bu noto'g'ri narsa. Alloh azza va jalla aqlni odamlar nazil nozil qildimi, undan chiqdi Alloh azza va jalla bizni aqlimizni ishlatishimiz talab qiladi, shuni hol edi. Biz Alloh azza va jallani birinchi bo'lib fitratdan tanidik. Bo'lganda fitrat Alloh bor deb bildik.
Сөнгер Аллах Азза ва Джаллан біз ақылымыз бен танедік. Аллах Азза ва Джаллан барлығыны біз ақылымыз бен ишанамыз. Құяшны көрәміз, айны көрәміз, дараларны, юлдыздан көріп тұрып, Аллах Азза ва Джаллан бар, бұн егесі бар деп ишанамыз. Лекен шариат келіп тұрып, мақаке, мұсылман бұсам, хам мұсылман. Сүн намаз оқысын, манақыл ибадат қыласын, Аллах күшін ақыл яқын боласын деп үргетіп кетті. Шүн үшін фарзанды келіп сауал берді ме, оңге ақымаққа жауап беймін. Жауапны біләсі ме? Біләменден. Білмейсіз ме? Білген адамға елден. Сіз фарзанды, а бұл яш болы, бұны ақылы тар демен. Асыла, фарзандыз хазыр алым, лекен яш. Фарзандыз алды да бұл алымға, хақиқ алымға түрлі-түрлі айнелер ешелі ашып тұрыпты. О, қадам ташламақшы. Оңге тоғыр қадам елден. Икінші нәрсе. Мәне шынасын айтып кетмекші мен. Әгер сіз үшін алым кеңгейсе, нема қыласыз? Араб ойке? Біресін? Бұл. Нема қылейлі? Бізді құрсан қылейлі. Рушал айткен раскашелі өйтіс дейді ма? Кінші айтып кетеін нәрсем, әгер сіз үшін алам кеңгейсе, неме болады? Кім айтады? Алам кеңгейсе. Сафар қылышлыққа мухаббат пайда болады, тоғры ма? Мәселен, Қырғызстан мен Өзбекстан ортасы шегер ашылғанда неме болды? Бір бар кесем ке Өзбекстан, бір дамал келе, айлан келе деген мухаббат пайда болды ма? Шүніңдек, атрофизе алам кәттенген сәрі, сафар қылышлыққа мухаббат пайда болады. Әгер сіз пулыс көпейсе, Майшатке, кайфиятке, яхшиликке, неметке мухаббат пайда болады. Қайда шырын оқат бар екен, қайда юмшоқ машина бар екен деген нәрсе пайда болады. Ва шуныңдек, агар сізде илім зияда болса, туғандар зияда деген көбейсе, агар илім көпейсе, сауалге мухаббат пайда болады. Агар оғылыз келіп сізге сауал берсе, білінки, о бір жайда бір нәрсені өргенді. Илім көпейді. Бір жайда бір нәрсені көрді, ешті, білді. Ана шу маалымат егедары болды, лекен ана шуын түшінмәстен сізден сұрап келді. Сіз үшін фарзандыз кесен, оны жіркемен. Фарзандыз сізге сауал берісілігі, бұ оның ілімінен оген бір хасыл. Агер фарзандызге сауал берісі, ойламен, о мені бекаршілігден, зеріккенден мені безота қыл епті. Мені асабиләсіліп деме. Йоқ. У бір маалыматы егедары болды. Ана шу маалыматыны, ана шу информацияны сауалының шәкілімен шығарады. Біз кішінәлігімізді, біз сауалларымыз аз еді. Біз сауалларымыз мұтфилімді, атрафыда, Жан-Клод Ван-дан бұлан жекішен атрафы деді. Дәрі ма? Екі бір адам өліп қалса қайыр кетті, қачан келеді, немей кетті деген нәрселерді берер едік. Хазір күнде біз фарзандларымыз ілімге чұқырлашып өткенлігі үшін, оларының сауалары ғам чұқырлашып бармақты. Білін, күнден күнге ілім зияда болады. Ілім көплігі, сауалы көплігі білдіреді. Ілім азлігі, сауалы азлігі білдіреді. Өзіле білесіле бұны. Шүндек, ілімді көплігі, адап, этика көплігі білдіреді. Пақат ең діндемес, дүна ілімі де хам. Мәселен, намаз оқымен адамларыны көресіз. Лекен, абразамайыз барлығы үшін, оңа мамына қылып мәзі қыласыз, тоғыры ма? Немеге, о намаз оқымасы ем. Кері болса, кафір болса ем, мамынаны пәчаған шығарып, зор қылады мамынаны. Адап бар, инсаф бар, честнес бар, надежнес бар, онда немеге? Чүнкі о грамотный, образованный адам. Түсінесің бе? Адамның ілімі көпейген сәрі, оның адабы көпейеді. Адамның ілімі кәпен аз болған сәрі, оның адабы құнайып кетеді. Шүні үшін, сауал берді ме? Сауал бұл ілімге ел. Ілімесі сізге сауалыны келіп шығарады. Фарзандыздан біне сұрады ме? Білін ке, о ілімге егедар болды. Шүні үшін, қазіргі күнлерді, бірадарлар, фарзандыларын мамалы қылғанда бір тентек, Фойдасыз, манфаатсыз, ахмоқ фарзандлар билан муомила қилгандек муомила қилмаң. Балки ҳозир кунда агар фарзандларни муомила қилсангиз, бу замонинг олимлари билан, бу замонинг профессорлари билан муомила қилгандек муомила қилинг. Чунки иншоаллоҳ Аллоҳнинг изни билан бу фарзандларимизни йориқ, порлоқ келечак кутяпти. Фарзандларимиз агар фарзандларимизни светлый будущее кутяпти. Қачан? Агар биз
ularga qalbimizni keng qilsak, agar biz ularga nisbatan aqlimizni ziyoda qilsak, mana shunda to'g'ri bo'ladi.